Biladi-ya. O'zi nima qilding san? Hey, o'ldiraman dedi. Borini chiqarib boyib ketamiz. Mayli, хуй с ним. Блядь, я закричу. E, Birov chaqiruvmiding? Yo'q. Kim u? Och eshikni ikkalangdan hozir eshikni buzaman, haromi ko'tlar. Pulimni qaytar. Och deyapman senga, och. Uyda hech kim yo'q. Kimga yolg'on gapiryapsan? Свет yonib turibdi-yu. Och нахуй eshikni hozir buzaman. Bor, eshik tagidagi свет ni o'chir. Bor, bor. Свет ni o'chirib qo'ydik. Qo'tag'imga свет ni o'chirishyapsanmi, гандон lar? O'ldiraman hozir kirib. Kim o'chirdi свет ni? Meron. O'sha to'taq Meronga ayt, eshikni ochsa. Ha, Meronni qo'li yo'q. Mani издеваться qilyapsan, basharingga qo'tag'im. Ko't, ikki kishisanlar-u, sen kimsan нахуй? Men dadasiman. Dadasi? Onasi. Ne, qo'taq издеваться qilyapsan. Aynam, sikaman нахуй hozir kirib Meni ko'zim ko'r. Прикол qilib turaver meni, гандон, сука. Ko'r bo'lgan ko'zingga qo'tag'im, qorachig'ingga ski. Ha, bo'ldi, hozir ochyapman. Yashagan umringga qo'tag'im ota bola enang eshashib kular. Tez tez och hozir. Ko'tingdan sug'uraman pullarimni. Ana ochdim. Qani? Qani siz? Momangni amidaman, qani eshikni ochmading-u? I tualet eshigini ochyapman. Voy, enangni eshashib издеваться qilyapsanmi, гандон? Ey, ko'r to'taq, boshqa odamni chaqir, пиздоглазный, boshqa odamni chaqir menga. Bor. Kim? Ha, Jek bor. Chaqir basharingga qo'tag'im Jekni. Eshikni ochsin, гандон. Ha, Jek itu. Enasidan amidan ochamiz eshikni.